Soat ham 11:30 bo'lgandir. Yarim soatdan keyin обед. Uff, обед dan keyin yana yarim kun ishlash kerak. Qachon tugaydi bu ish? Обед ga yana makaron bo'lsa kerak. O'ldimi, tovuq berar. Issiqqina tovuqni oxir. Soat ham 11:30 bo'lgandir. Yarim soatdan keyin обед. Uff, обед dan keyin yana yarim kun ishlash kerak. Qachon tugaydi bu ish? Обед ga yana makaron bo'lsa kerak. O'ldimi, tovuq berar. Issiqqina tovuqni oxir. Soat ham 11:30 bo'lgandir. Yarim soatdan keyin обед. Uff, обед dan keyin yana yarim kun ishlash kerak. Qachon tugaydi bu ish? Обед ga yana makaron bo'lsa kerak. O'ldimi, tovuq berar. Issiqqina tovuqni oxir. Soat ham 11:30 bo'lgandir. Yarim soatdan keyin обед. Uff, обед dan keyin yana yarim kun ishlash kerak. Qachon tugaydi bu ish?